Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz, aka ukalar, qo'y, qo'chqor, sovliq, chorva ishqibozlari. Bugunga 28 bosh qo'zi qo'chqorlarimiz kelgan. Xudo xohlasa, o'ta sog'lom, yeb ichishlar o'ta tiniq, garantiya holatlarda kelganiga 3 kun bo'ldi. Yeb ichishlariga garantiya bilan bir hafta, sog'liqlari inshaalloh zo'r. Hammasi yaxshi. 23 bosh qo'chqor, 5 ta sovliq. Gavda boshlari hammasi yaxshi. O'ta tiniq narsalar. Aka ukalarga tavsiya qilib qolamiz. Qo'chqorlarimiz, sovliqlarimizni sog'liqlari o'ta tiniq narxlarda. Yeb ichishlariga garantiya bir hafta beramiz. Nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida turibmiz. Nomerlarimiz 50lik 882 06 94 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Qo'zilarimiz juda chiroyli narsalar, hammasi qora, simjun variantlaridan o'ta chiroyli jullari, mana dumbalari ham o'ta chiroyli kelishgan. Hammasi o'ta чётки narsalar. Katta-katta qo'zilarimiz sotiladi.